ochiq dars ko'rsatuvining navbatdagi mehmoni Aleksandr Bekjonov. Aktyor 1961 yil 10-iyul kuni Xorazm viloyati Xonqa shahrida tug'ilgan. Toptalgan tuyg'u, Layla va Majnun, Muhabbat navosi, Tohir va Zuhra, Osmondagi xulkarim spektakllarida, Shaytanat, Charxbalak, Yuraklar jangi kabi ko'p qismli seriallarda yuzdan ortiq obrazlarni yaratgan. Ayni vaqtda Muqumiy nomidagi o'zbek musiqiy drama va komediya teatrida faoliyat olib bormoqda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hurmatli aziz talabalar, hosilam oldaniga kelyapman, lekin hayajondaman. Nimaki, hozirgi yoshlarimiz bilimda, ilmda juda chanqoq, bizdan ham ko'proq bilasizlar, lekin menga bugun shu chek tushgan ekanki, ochiq darsni o'tkazish. Ochiq darsni endi san'atkor bo'lganimizdan keyin, teatr aktyori bo'lganimizdan keyin shu teatrni inson hayotida, jamiyatda oldida o'rni qanaqa, ozgina bo'lsa ham bilganimizcha birgalikda dars o'tsak. Ha, deguncha 35 yildan beri mana O'zbekiston davlat muqimi nomidagi musiqali teatrda ishlayapman. Shu yerda oilaviy bilasizlar. Bugun sizlar bilan ko'rishganimdan juda ham xursandman. Aytadi-yo-li, har bir daqiqamiz, har bir onimiz o'zi bir qaytib kelmasdi. 35 yil ishlab yurgan bo'lsam, hozir o'ylab turibman o'zimda. 35 yil hali maqtum qilayotgandek, hayotda o'zi bir chapingan, o'nginga boqqancha bo'lmas deydi, shippa o'tib ketar ekan. Sizlarni ko'rib turibman-da, o'zimni ham talaba paytlarim esimga tushyapti. Ana shu san'at oliygohida o'qiganmiz aktyorlikka. Sizlardagi paytlarimiz mana havas qilib elga, yurtga xizmat qilamiz, qo'limizdan kelgan shu o'zimiz kasb bo'yicha, ya'ni san'atkorlik bo'yicha deb o'qiganmiz. O'qigan odam kam bo'lmasligini, mehnat qilgan, sabr toqat qilgan kam bo'lmasligini men o'zim ham boshimdan o'tkazib turibman. Nima aziz ko'hna dunyoda? Nima aziz ko'hna dunyoda? Mehnat bilan topilgan noning nima qimmat har bir insonda? Topilmasdir har lahza oning degan shoirimiz. Nechta quyosh bor o'zi dunyoda? Bitta quyosh bor-ku. Lekin shu quyosh bizani yurtimizga, bizani vatanimizga boshqacha ko'z bilan qarasa kerak deb o'ylayman. Haqiqatda ham shunaqaki, bizaga mehrini boshqacha beradi. Shuning uchun bizani mevalarimiz, insonlarimiz, bizni tuprog'imiz bir boshqachada, bir arig'ni chekkasida unib turgan bir giyoh ham bir boshqachadir. Ey qaldirg'och, chug'urlisan, nedan xapasan? Ayvoniga in qurgan qushni, kutgan elni qaydan topasan? Bu el shunday elki, bag'ri keng, xotam, yetti o'lchab qo'yadi qadam. Bo'ylasa ham dil uyiga g'am, kulgan elni qaydan topasan? Kelib qolsa uyiga mehmon, joni halak, yugurar har yon. Mana shu ikki qatorda onam rahmatli esimga tushadi men. Yoshlik paytimda maktabda o'qib yurganda onam, bizning onalarimiz boshqachada endi. Men uxlab yotardim, hali maktabga borishim kerak, uyg'otmasdan oldin ular yarim kechasi turib, xamir qorib, mani farzandim, o'g'lim issiq non yeb ketsin deb yuzlari qizarib ertadi. Mana bolam, issiq nonni ol, maktabga olib ket, yeb ket deb farzandiga kerak bo'lsa jonini beradigan ota-onalarda bizani ota-onalarimiz. Qush sayrasa tunda turib non yopgan elni qaydan topasan? 10 ta bo'lsa o'rni boshqa deb. Bir kun bo'lar menga tirgak deb el tinchiga o'g'lon kerak deb tuqqan elni qaydan topasan? Bahor kelsa, bahor kelsa elni so'roqlab, Ey, omonlik deb uyini oqlab, bir chechakni ko'ziga yig'lab surtgan elni qaydan topasan? Hol so'rasang, non tutar dehqon. So'zlamagan umrida yolg'on, yerkindigin uzarga ketmon chopgan elni qaydan topasan? Har bolaga bittadan makon, mehnat qilib topadi imkon. O'zi daraxt ekib, o'zi tom yopgan elni qaydan topasan? Quzg'unga ham, hattoki quzg'unga ham qo'ymaydi tuzoq. Bir xatosin o'ylaydi uzoq. Qo'shnisi o'tib qolsa, hamsoyasi o'tib qolsa, 40 kunlab chiroq yoqqan elni qaydan topasan? Ey
qaldirg'och, shoshqaloqsan ham. Ketma, ketma, qorlar yog'sa nima g'am? Tunda turib, qush iniga sham tutgan elni qaydan topasan? Qanaqa san'atni boshlagansiz deb agar so'rasanglar, men 5-sinfligimda opam, umrlari uzoq bo'lsin hozir, shu ukam ko'cha changitib vaqtini o'tkazib yurmasin deb musiqali maktabga berganlar meni, rubobga. Rubobdan boshlaganman-da. 5 yil musiqali maktabda o'qiganman. Nota tanib, hali rubob degan bir asbobimiz bor, bilasizlar, chiroyli musiqa asbobimiz. Shuni o'rganib, keyin yana bilimimni oshirish uchun bilim yurtiga kirganman. Hozir kollej deyiladi, u paytlarda uchilisha deyilardi. Vokal bo'limiga kirganman. Ya'ni ovozim sozlash bo'yicha vokalni bilasizlar. Demoqchimanki, shu sohada mana 5-sinfdan boshlagan bo'lsam, 8-sinfdan unda o'qigan bo'lsam, 80-yilda teatr va rassomlik oliygohi deyilardi oldinlari. O'sha yerga musiqali teatr aktyori fakultetiga 5 yil o'qishga kirganman, o'qiganman. Va mana 85-yildan beri O'zbekiston davlat muqimi nomidagi musiqali teatrda azmi ko'pmi xalqimizga xizmat qilib, shu yerda ijodimizni davom ettirib kelyapmiz. Umuman olganda teatrni o'rni deb boshidan mavzumizni tanlagan bo'lsak, san'atni o'rni desam yaxshiroq bo'ladi. Umuman bitta bolaga, masalan, mahallada ham har xil bolalar bor-ku, yaxshi bola bor, yomon bola bor. Shunga 5 soat undoq bo'l, mundoq bo'l deb ma'ruza qilgandan ko'ra bitta she'r yoki bitta rol, bitta spektakl, bitta yo'qmasam rassomni chizgan rasmi undan ko'ra ko'proq ta'sir qilishi mumkin. Chunki shunday spektakllar bo'lgan, o'zim salbiy rollar o'ynaganimda so'kishlar ham eshitganman-da. Rol o'ynab turib ichimdan "Oh" dedim-da, bir ta'sir qilgan bo'ldi. Demak, ishontira bila olyapman shu kelgan tomoshabin deb ichimdan ham xursand bo'lganman-da. Teatrda mana komediyalar bor, deylik, tragediya bor. Har xil rollar, hattoki Toshkentga sayohat degan spektaklda ayol kishini rolini ham o'ynab chiqqanman-da. Buni surpriz bo'lsin deb grim qilmasdan topshirayotganimizda, hattoki teatrimizdagi o'zimizni bilan birga ishlaydiganlar ham topshiradigan kuniga bilintirmay kiyib chiqsam, sahnaga chiqqanimda tanishmaganimda. Endi mani fikrim, aktyor bo'lgandan keyin hamma rollarni eplay bilish kerak. Men o'zim komediyalarni ham yaxshi ko'raman. Tragedik rollarni ham yaxshi ko'raman. Buni hammasi shu oliygohda o'qib yurganimizda yaxshi o'qituvchilardan, yaxshi ustozlardan o'rganganimizni boisi bo'lsa ham kerak deb o'ylayman va odamni ham o'zini hayotda tutgan o'rni ham bo'lish kerak-da. Masalan, insonni o'zi deylik vatanni, vatanga befarq bo'lsa-da, vatanni sevmasa-da, birovga vatanni sevish kerak desa yo aql o'rgatsa, u soxtaligi bilinib turadi-da. Rollarda ham xuddi shunaqa. Rollarda ham mana masalan chiqib sahnada Alisher Navoiyni so'zlarini, Boburni, buyuk-buyuk Shakespeare'ni so'zlari, ularni aytgan, yozgan satrlarini hammasi ezgulikka chorlovchi, yaxshilikka chorlovchi so'zlar, lekin aktyorning o'zi hayotda sal boshqacharoq bo'lsa, u soxta chiqadi deb o'ylayman. Ham aeroportda tomoshabinimiz ham aldanib qoladi. "O, ana zo'r aktyor ekan, unday ekan, bunday ekan" deydi. Men istardimki, shu aytgan gapimiz bilan qilgan ishlarimiz homohang bo'lsa, ya'ni tomoshabinning oldiga chiqqanda mas'uliyati bor-da o'zi. Shuning uchun ham bir pog'ona tepada turamiz. Tepada turib rol o'ynaganimizda, boshqa o'ynaganimizda xuddi mana teatr ibratxona deyilgan-ku. Teatr ham xuddi shunaqa joy. Yaxshilikka, ezgulikka chorlovchi joy. Ha, bitta salbiy rol bor. Ha, yomonroq bir nima deydi, bezori boshqa bo'lsin, lekin ibrat bo'lishi uchun kelib insonlar, tomoshabin kelib shundan ibrat olib ketsin, to'g'ri yo'lga yo'naltirish bo'yicha o'sha teatrni o'rni, san'atni rolini, adabiyotni o'rni juda ham katta deb bilaman. Mana teatrni ibratxona dedim-ku, bizlar masalan o'zimizni teatrga olganda bizda "O'lding, aziz bo'lding" degan spektaklimiz haligi zamon taqozosi bilan ayrim yigitlar, qizlar o'qib, ish bilan bo'lib, ota-onasidan xabar olmay qolganda do'sti aytadi, qo'shnisi, tengdosh qo'shnisi bo'ladi, do'sti aytadiki, "Sen" deydi, "yolg'ondan telegramma berdi" deydi. "Otang o'ldi" deb
beramiz deydi. Endi juda ham ma'naviyatga bob, o'tda ayniqsa qiziqarli komediya tomonlari ham bor. Tomoshabinga bir narsani tushuntirib shu tomoshabinni spektakldan keyin bir fikr qilib chiqib ketish uchun ham tomosha ham zerikarli bo'lmasligi kerak-da. O'lding, aziz bo'lding degan spektaklda bolalarini, farzandlarini Telegram orqali yolg'ondan chaqirtiriladi-da. Ular yillab, 6 oylab kelmaydi ota-onasini oldiga-da, lekin Telegramdan keyin yig'lab kirishadi-da. A bu yoqda otasi eshitib o'tiradi. Shundan keyin oxirida ayon bo'lgandan keyin otasi tirik bo'lib boshqa bo'lgan, yana jahl qilib, boshqa qilib chiqib ketiladiki, yo'q, ota-onani nima g'animatligini, ota-onani borligida qadriga yetishlik kerakligini. Ota-ona bu davlat-ku. Tadbirlarda yurganimda otam falon yoshga kirdi desa, onam yoshi katta yoshlarga kirsa, men havasim keladi shularga. Chunki bu insonlar davlatli insonlar bo'ladi, orqada tog'i bo'ladi-da. Bitta jangchi bor ekanda, bitta jangchi jangga kirib ketaverar ekanda, hamma yonidagilar jangchilar o'zini asrash uchun nimalarni kiyib jang qilar ekanda, u lekin hech narsa kiymas ekan. Shundoq jang qilar ekan. Hayron qolishar ekan. Keyin bir kun qarasa, u ham kiyib ketdi. Endi so'rashgan ekanda, nima oldinlari o'zing ehtiyot qilmasdan shunday kelib jang qilarding? Nimaga endi bu safar yuzingga niqob tortib kelding desa, hali yigit aytgan ekanki, oldinlari onam bor edi. Onamni duosi meni asrardi. Onam o'tib qoldi. Shunga endi meni asraydigan onam yo'q, duosi yo'q onam. Dunyodan o'tib ketdi. Shuning uchun men endi o'zim asrash uchun niqob kiyib keldim degan ekanda, qaranglarki, otani, onani o'rni shunchalikki ularning duolari ham mana shu o'qishimizda, yurish-turishimizda juda ham katta yordam deb o'ylayman va ularni shuning uchun ham duosini olish kerak. Yana bitta spektaklni Telegram orqali ko'rgan bo'lsangizlar, er-xotin o'ynaganmiz, toptalgan tuyg'u deb qo'yganmizda, yoki xotinimning uch shaydosi katta mansabdor ishga o'tirgandan keyin eri, ya'ni men o'ynaydigan rolim. Ayolini bir tinga olmay qoladi-da. Deydi, boshqalar ko'ziga yaxshi ko'rinib, uyda sen o'tir deydi, sen uyda o'tirishing kerak, ayol kishisan deydi, deydi, mana olib kelib qo'yibmanki, uyda mana sen bor deydi. Shakar desang shakaring bor deydi, non desang noning bor deydi, nima kamchiliging bor yerga uradi-da ish qilib. Va qisqa qilib aytsam, bu ayol qadri to'g'risidagi spektaklda ayolning qadrini bu bizani ustozimiz, rejissyorimiz Bahodir Nazarov shunday qo'yganki, xiyonat yo'liga ham o'tadi-da. Keyin aytadiki, "Sen dedi, hech kimga kerak emassan dedi. Sen dedi, mendan başka kim aladı seni dedi. Men Xudoga shukr, undoq, undoq qilib yerga urib ish qilib boshida rosa yomon ko'ringanman tomoshabinlarga dedi. Ishonmasang mana dedi, hozir gazetaga dedi, e'lon beraman dedi. Falon yilda falon ayol bor degan, sen yonga hech kim kelmaydi dedi. Bersa bu ayolni ketida rosa odamlar kelib, hali birini bittasini ayoli o'tib ketgan, bittasi professor faqat ilmga berilgani uchun ilm bo'yicha yurgan odam, shunaqa odamlar kelib ish qilib shu yerda ko'rinadiki, yo ayolsiz dunyo bu ko'p quruq dunyoda. Ayol baribir ayolni qadri to'g'risida, ayniqsa u yerda xiyonat degan so'z bor-da. Xiyonat mana masalan vatanga xiyonat, ulug' xiyonatlar bor-ku, juda ham endi vatanga xiyonat degan juda yomon narsalar bor. Xiyonat so'zini o'zi yomon. Shu so'z uchun ham oxirida shunday bo'ladiki, eri kechirim so'raydi xotinidan o'tirib tizza chekib. Endi shuni spektaklni ishlash jarayonimizda rejissyorimiz ham aytganlarki, bizani ayollarimiz, onalarimiz erkak kishi kechirib so'rasa kechirib yuboradi-da. Bizani mentalitetimiz shunaqada. Shuning uchun ham biz hali, chunki bizani mentalitetimizda ozgina haligi bag'ri rahmdillik bor-ku. Shuni dedi rejissyorimiz, aytdi shunaqa qilmaymizki, kechirim so'rasa ham kechirmaymiz. Va oxirida shu xiyonat so'zini, xiyonat degan so'zni kechirmaslik kerak. Deylik mana oddiy narsadan olsak ham, shu o'qishimizga xiyonat bo'lsa, o'zimizga o'zimiz xiyonat qilamizki, yoki do'stimizga xiyonat bo'lsa, yoki bo'lmasa kasbimizga xiyonat so'zini kechirmaylik deb oxirida kechirmaydi keyin. Va yerlarni urib, televizorda ko'rgan bo'lsangizlar, alamidan kechirim so'rab, bir o'zi qolib va ish qilib dunyoda ko'z yumib ketadi. Oxirida o'sha
erkek kişi xor bo'lib ketadi-da ish qilib. Spektakllarda ham kelishganda tomoshabinlarning ko'pchiligi, ayniqsa ayollarning ko'pchiligi kelgan biz o'ynaganimizdan keyin, "Ey, men hayotimga yaqin ekan. Ey, men o'zimni ko'rgandek bo'ldim. Yo bo'lsam qo'shnimmi, bittasi bor shunaqa qarindoshimiz" deb ham kelishdi. Men nimaga aytmoqchiman, shu har bitta spektakl, har bitta rollar ular albatta ibrat. Bu dunyoda men o'ylaymanki, mana aziz bolajonlar, dunyo oq qora bor deydi, past baland bor deydi, yaxshi yomon bor deydi. Tekis emas-da dunyo. Bu borada bizga Alloh bir aqlni berganki, har narsani aql bilan hal qilish. Bu bo'lmasdan iloji yo'q. Nimaga deb o'ylardim-da shuni ham. Kecha ham bitta inson bilan gaplashib o'tirganimda ham aytdim shu gapimniki. Odam ato, momo, havo bizani eng kelib chiqishimiz-ku. Shularni bolalari Obil bilan Qobil, ha? Shular ham bir-birini ko'ra olmasdan bir narsa qilib, urush janjal qilib bir-birini o'ldirib qo'yadiki. Shu Alloh har bir narsani sinasa kerakki, aql berganman sizlarga, aql bilan ish qilinglar. Boy aytganimdek shu hayotda hamma narsa bo'ladi. Maqom, san'atlarimiz bor, mana qo'shiqchilik san'ati bor, yo bo'lmasa teatrni olaylik. Men bitta qo'shiqni yaxshi ko'raman. Sen sa'un sevarim xoinon. Xoinon. Buni ustozlarimiz aytgan shu qo'shiqda bu. Shu borada san'atda ham o'zimizni milliyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Bizning teatrga tushgan bo'lsangizlar, bizning teatrda orkestr mana oldida mikrofon yo'q, boshqa yo'q. Musiqali teatr. Shuning uchun ham biz o'qigan fakultetimiz musiqali teatr aktyori fakulteti oldinlari 5 yil bo'lardi. Drama teatri aktyori 4 yil bo'lardiki, bizda musiqa aralashgan, ovoz bilan bog'liq bo'lgani uchun. Masalan, tushgan bo'lsanglar teatrga shu qo'shiqlarimiz hammasi jonli. Chunki o'qilgan shu narsaga-da, darro haliga tanilishga yugurilmagan, men qo'shiqchiman deb hozirgi yoshlarimizga ko'pincha maslahat beramanki, darro tanilgisi keladi. O'zi hayotida ikkita ashulasi bor yo bitta ashulasi bor, darro televizorga chiqqisi keladi bular. Masalan, mana Tohir aytadi-ku, nimaga Zuhraga qarab, "Ey quyosh, ko'rsat yuzing, tundan bag'ir qonlanmasin, nanam dadam, tun qarosi yorazulfi dek parishonlanmasin, nanam dadam, sahnai olam ravshan qil yorug' nuring bilan, pardai zulmatni yirtib pora qil jonlanmasin, nanam dadam, pardai zulmatni yirtib pora qil jonlanmasin." Sizga yoqdi? Qo'shiqni, san'atni yaxshi ko'rgan odamdan yomonlik chiqmaydi o'zi bundan. Chunki yaxshilik, o'sha qo'shiq, san'at yaxshilikka olib ketadi-da inson. Yana milliylikka qaytib aytmoqchimanki, kimki shu maqomlarni eshitsa, milliy qo'shiqlarni ko'proq eshitsa, shu inson otasiga qo'l ko'tarmaydigan, nojo'ya ishlar qilmaydigan va ayrim adashganlar borki mana, shularga qadam qo'ymaydi deb o'ylayman. Chunki odamning, insonning ruhi pok bo'lishi kerak deb o'ylayman. Ikkita qo'li yo'q odamlarni ko'rganman-da, lekin ularning ichidagi shijoatni ko'rganman. Shu oyog'i bilan televizor tuzatadi va ikkita qo'libimizni ham suvga o'zini tashab suzganlarni ko'rganman. U odamlarning ruhi baland. Insonni hech qachon ruhi pastga tushmasligi kerak-da. Boy aytganimdek, hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin hech qachon ruhni cho'ktirmaslik kerak. Ruh baland bo'lsa, oldingizga qo'yilgan qanaqadir qiyinchilik bo'lsa ham, qanaqa reja bo'lsa ham amalga oshadi.
san'atkor uchun badiiy asar mutolaasi juda ham muhim. Sizning oxirgi o'qigan badiiy asaringiz qaysi? Undan olgan taassurotlaringizni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Rahmat. Umuman san'atkor uchun kuzatuvchi ham bo'lish kerak avvalambor. Mana aktyor biz o'zim kasbimga o'zim avvalambor kuzatuvchi bo'lish kerak-da. Bizani kasbimiz psixologiya bilan ham yaqinroq-da. Insonning psixologiyasi mana har birta rol o'ynaganimizda ham uni avtobiografiyasini tuzib chiqamiz-da asarda bo'lmasa ham. Mana endi nima o'qigansiz deyapsiz, mana hozir aynan Tomaris degan bitta asarni qo'lga olib o'qidik. Vatan mavzusi bor bu yerda-da. Tomaris degan sarkardamiz bo'lgan, bizning faxrimiz. Oilama ular ham bizaniki deb o'ylayman. Va vatanga, yurtga sodiqlik masalasida va o'zidan ketsa ham, o'g'lidan ketsa ham shu yurtni deb, shu xalqni deb jonini ayamasdan shijoat bilan kurashgan ayollardan bittasi mana bu yerda qizlarimiz o'tiribdi. Bizani hattoki mana faxrlanadigan ota-bobolarimiz Al-Xorazmiy, Al-Biruniy bo'lsin deylik, Ibn Sino bo'lsin, ko'p-ko'p ota-bobolarimiz bo'lsa, ayollardan mana Tomarisni ham baribir bizniki ulardan ibrat olib, ulardan mana hozir o'qiyapmiz, o'zimizni ko'zimizga yosh kelib ketadiki, vatan uchun ibrat bo'ladigan darajada. Kitob bu o'rni mana ayniqsa hozir juda ham ko'p ishlar qilinyapti yoshlarimizga ilm, bilim berish uchun. Yana qaytarib aytaman, ilmsiz, bilimsiz qiz bo'ladimi, o'g'il bo'ladimi, uni aynitish, uni noto'g'ri yo'lga boshlash oson bo'ladi. Uchun hammamiz ham farzandlarimizni, navaralarimizni, yaqinlarimizni aytishimizki, ko'proq ilm olsin. Ayniqsa sizlarda shunday sharoit borki, mana umuman ta'lim masalasida mana bilasizlar, chet ellarda shunday boy va badavlat davlatlar borki, savodsiz otini yoza olmaydiganlar bor. Lekin juda o'ziga yetarli boyligi boshqasi yetadigan davlatlar bor, lekin otini ham yoza olmaydiganlar bor. Chunki u yerda yaxshi bilasizlarki, ta'lim, o'qish pullik. A bizda tekin. Davlatimiz tomonlama shunchalik harakatlar bo'layotganda ilmga, bilimga, mana ayniqsa kitob to'g'risida ko'p gapiryapmiz hozir mana. Aytingchi ustoz, sizning nazaringizda hayot va sahna o'rtasida muvozanat bormi? Shakspir aytgan-ku, hayotda o'zi teatr degan. Undagi odamlar hammasi o'zini rolini o'ynaydi degan-a. Haqiqatda shunaqa, hayot bilan bog'liqlik bo'lmasa, sahnada soxtalik bo'lib paydo bo'ladi-da. Lekin boya aytganimdek, bir pog'ona tepada turib, biz hayotni ko'rsatamiz. Endi badiylik bor bu yerda ozgina. Badiy to'qima deydi-ku. Badiylik bo'lmasa, borni borcha shunday ko'rsangiz, qiziqarli bo'lmay qoladi-da u yerda. U yerda ozgina badiylikni qo'shish kerak. Kecha kelgum dur devon, ul sarvi gulru kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kel. Ko'rdingizlarmi, bunda badiylik bor, poeziya bor. Demak, o'zi hayotda bor narsa bu. Buni Navoiy bobomiz yozib ketgan asarlarni o'qidim. Hayot bilan deyarli bir xil. Faqat san'at, badiylik bor. Badiiy kitoblar bor, yozilishi boshqacha bo'ladi. O'ynaganda ham sahna nutqi bor, sahna harakati bor. Bularga hammasiga oliygohda bizga o'rgatishgan, o'qitishgan. Shu tufayli ham ta'sir kuchi sal ko'proq bo'ladi. Masalan, deylik, ayrim mana zo'r shoiralarimiz, shoirlarimiz bor. Zo'r yozsa-da, shuni yetkazib bera olmaydi o'zlari. Da uni endi haqiqiy egalarini qo'liga tushsa, u boshqacharoq qilib yetkazib beradi-da. Badiy qilib yurakdan yurakka qo'nish kerak-da. Ustozlarimiz aytardiki, sahnada sen yonmasang, tomoshabinga issig'i ilig'i bormaydi. Hayot bilan sahnani farqi shunda deb o'ylayman. Bugungi mashhur kino va teatr aktyori sifatida tanqidni qanaqa qabul qilasiz? Umuman olganda tanqid siz uchun nima va qaysi rolingiz uchun juda ko'p tanqidlarga uchragansiz? Tanqid kelajakning mevasi degan gaplarimiz bor-ku. Tanqid qildimi, demak uni 100%dan 90% to'g'ri bo'lishi mumkin.
Çünkü itibar kılış gerek. Ben şahsen özüm tanqidga yaxshi qarayman. Tanqid eshitganmiz albatta, hech kim ham hali yurmadi, tug'ilgan bilan aktyor bo'lmagan, tug'ilgan bilan bir narsaga erishmagan. Albatta sekin-sekin o'rganib, hayoti ayniqsa aktyorlik san'ati hayotdan ko'proq olinadi. Hayotda bir narsani kuzata olmay qolgan bo'lsangiz, kamchiligingiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana bizaniki ayniqsa juda qiyin teatr. Men o'zim teatrim hamisha aytaman, maqtashdamas. Hatta bizaniki boshqacha teatrki, bizaniki ovoz bilan bog'liqlik tomoni bor. Masalan, rol o'ynab turganingizda yig'lab qo'shiq aytish kerak bo'ladi. Yig'lab qo'shiq aytganingizdan keyin tomoq boshqacha bo'lib qoladi. Ertaga yana o'ynashingiz kerak. Ana endi bizada tanqid ko'proq ovoz tomonlama ham bo'ladi. Mastersto aktyor degan dars o'tganmiz. Mahorat darsida aktyorlik mahorat. Bu tomonlama kamchiliklarimiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun aytadiki, qari bilganini para bilmaydi degan sabitagida menimcha tajriba turadi-da. Hayotdan ko'rgani uchun. Endi boya mana singlim aytgandek, hayot bilan sahna deganda biz hayotdan olib keyin sahnaga olib chiqamiz-da. Uni sal badiylashtirib olib chiqamiz. O'zini shunday olib chiqsa qiziqarli bo'lmaydi-da baribir. Ozgina uni bo'rttiribroq, uni yetkazib, oddiy gapirsa yetib bormaydi insonga. Sal uni yo'llari bor, boshqalari bor. Men tanqidga men juda yaxshi ma'noda qarayman o'zim shaxsan. Shaxsiy fikringiz, teatr yoki kino aktyori bo'lish uchun inson qo'lda diplom bo'lishi shartmi? Albatta o'qish kerak. Biz o'qiganimizda haqiqatda oliygohimizda ustozlarimiz aytganki, bu yerda hech kim aktyor qilib chiqazmaydi. Ana aktyorlikka o'qidim deyiladi-ku. Yo'q. Bizani oliygohda aktyor qilib chiqazmaydi, tayyor qilib. Aktyorlikka yo'llanma beradi. Mana shu yo'ldan ketsang aktyor bo'lasan degan ma'noda-da. Qobiliyat u kamdan kam insonlarda bo'ladi. Bari qaraylarki, aylanib mehnatga qadalyapti-da. Mehnat qilmasangiz, harakat qilmasangiz hech narsaga erisha olmaysiz. Diplom bo'lish kerakmi deganingizga? Albatta bo'lish kerak. Chunki shuni ichida qorishsangiz, hali tabib emas deydi-ku, boshidan o'tkazgan tabib degani ichida yursangiz, shuni ichida diplom o'qish paytida. Hozir mana nimaga bu savolni berayotganingizni ham tushungandek bo'layapman, to'g'ri, ko'proq o'qimasdan ham rollar o'ynab yurganlar bor. Ularni kelajagini ko'rmayman ularni. Ularni men o'ylaymanki, mani fikrim, shaxsiy fikrim. Ular bitta narsada sal bir o'rta darajada yo bir narsani boringki qoyilam qilib qo'yar. Lekin bo'yatdimki, har xil hayotda aktyor hamma rollarni o'ynay olish kerak. Yaxshini ham, yomonini ham, o'g'rini ham, professorini ham, aytdimki, ayol kishini ham o'ynaganmiz. Toshkentga sayohatda hech kim tanimaganda. Komediya edi. Ustozimiz Olim Salim qo'yganlar. Bo'lish kerak. Qisqa qilib aytganda, diplom bo'lish kerak. Assalomu alaykum ustoz. Avvalambor mazmunli suhbatingiz uchun rahmat aytmoqchiman. Savolim shundan iborat ediki, sizni teatr aktyori sifatida taniymiz. Dublyajdagi faoliyatingiz to'g'risida gapirib berishingizni so'ramoqchi edim. San'atning har xil turlari bor-da. Dublyaj san'ati ham bir alohida bir yo'l. Bunga ham shuncha aytamanki, o'tirish kerak, ustozlarni ko'p eshitish kerak. Birovlar ishlaganda dublyajda bilasiz, oldin mana bitta rolni bitta odam dublyaj qiladi. Kinoda rollar ko'p, boshqa shuni navbati bilan kutib o'tiradi o'zini joyini, unga sabr toqat ham kerak. Unga bu yoqdagi muhim bo'lgan ishlaringizni ham tashab o'tirishingiz kerak bo'ladi-da. Unga ham mehnat, sabr toqat, harakat bilan bo'ladi. Masalan, men o'zimni dublyaj aktyori deb hisoblamayman. Nimaiki, o'zim o'ynagan rollarga borib dublyaj qilaman. O'shalarga ham qiynalaman, to'g'risini aytsam. Chunki uni ham o'ziga bir yarasha mashaqqati bor, uni ham yo'li bor. Boy aytganimdek, ayniqsa dublyajda so'z va holat o'tdagi narsani qilib berish o'zi emas. Men masalan, men o'zim qizim Dildora Bekjonova dublyaj aktrisasi. Ha, qizim mendan usta bu soha bo'yicha. Dublyaj bo'yicha-da. Ko'rdingizlarmi, kim nima bilan shug'ullansa, shuni baribir o'ziga ko'proq yig'ib boradi-da. Tajribada ko'pincha bor. Men dublyajlarga ko'p bormaganman. Har bitta teatrning repertuarida juda rang-barang spektakllar bor-da. Komediya deysizlarmi, tragediya deysizlarmi,
har xil. Ayniqsa bizanikida musiqali teatr bo'lgandan keyin mana masalan shaxsan o'zim Layli Majnunda Laylani otasini o'ynayman. O'sha rolga ham yondashganimda juda ehtiyotkorlik bilan yondashganman, chunki u rolni mendan oldin biz endi teatrga sizlar deb aytdim, yosh paytim borganda Hamza aka Umarov O'zbekiston xalq artisti bilasizlar, Amir rolini o'ynaganlar biz ommaviy sahnada chiqib yurardik, ko'rib yurardik. Hozir endi men o'ynayapman shuni, Laylani otasini rolini, Layli va Majnun, Alisher Navoiy bobomizni qalamiga mansub bilasizlar. Yana Tohir Zuhrani bilasizlar, Tohir va Zuhra asarini kinosini ko'rgansizlar, biz boshqacharoq variant qildik hozirda. Hozirgi zamonga moslanganroq, lekin asosi Tohir Zuhra qolgan. O'tdaman Qora Botirning otasini o'ynayman. Mana kinosida Shukur Burxonov o'ynaganlar, ustozimiz betakror san'atkor loyim. Tohir va Zuhrada men o'ynayman endi shuni. Qaraylarki, vaqt o'tirar ekan, zamon o'tirar ekanda bir-birimizga hali xuddi estafetani bergandek qilib, lekin shuni shunga loyiq bo'lib, shunga eplab, shuni putur yetkazmasdan, yetkazib olib ketishimiz kerak-da. Komik rollarda ham ko'p o'ynaganman. Soyxo'ja operatsiyasi degan spektaklimiz bo'lardi. Unda xorazmlik yigit o'zi xorazmlikman-ku menga berishganda sahnada faqat xorazmcha gapirardim. Tomoshabin juda xursand bo'lib chiqdi kam edi rollarda. Mana endi hozir ketayotgan spektakllardan Osmondagi Xulkarim degan spektaklimiz bor. U yerda Xulkarning otasini rolini o'ynayman. Yoshimiz katta bo'lgandan keyin otalar roliga o'tganmiz. Bu yerda ham sevgi mavzusi bor u yerda. Faqat boya aytganimdek, hali past, baland dedim-ku, hayotda bo'ladi dedim-ku, oq qora bo'ladi deganda shu dugonasi, yonida yurgan dugonasi dushmanlik qilib, gap tarqatib, otasi oqib boradi. O'zi mazasi bo'lmaydi u qizni. Keyin sevgan yigiti seni uyingdagilar oq qilsa ham, boshqa qilsa ham, men sevaman seni deb uni jonini berib, qaraydi shu qizga-da, oila quradi. Keyin terrorizm to'g'risida mana dildagi dog'. Qo'chqorning orqobul asari bilan. Bizni teatrimizda qaysi mavzuni olsangiz ham komediya bo'ladimi, yoki klassika bo'ladimi, yoki zamon qahramoni bo'ladimi? Shunaqangi spektakllarimiz ko'p. Sharoitlar bor, hamma narsasi bor. Sizlarga faqat o'qish kerak, harakat qilish kerak. Bo'yotganimdek, harakat bo'lsa, o'qisa, albatta maqsadga erishasizlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizlar maqsadga erishdik deganlaringiz bu yurtimizni, vatanimizni maqsadga erishgani bo'ladi. Ko'zim ochib ko'rgan kunimsan. Ko'zim ochib ko'rgan kunimsan, Alla aytgan oydin tunimsan. Qadirdonim, og'am, inimsan. Ishq unganim, bog'imsan vatan. Suyanganim, tog'imsan vatan. Bor mehringni qalbimga joylab, qo'llarimdan tutib avaylab, ko'zing qarolariga joylab, ulg'aytirgan otamsan vatan. Bag'ri qaynoq, onamsan vatan. Vatanimizga ko'z tegmasin.